Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz. Yurtdoshlar, bugun mana sizlarga Davadedov aeroportdan qisqacha ma'lumot berish uchun keldik. Qalin qor cho'tki yog'yapti. Dahshat, xullas, aeroportda bunaqa ko'pchilikni hech qachon ko'rmagandim. Kontrol ham o'ziga yarasha juda kuchli bo'lyapti. Hammayoq hozir ichkarini kuzatib borsalaring, batafsil ko'rsatib boraman. Davadedov aeroportiga kim agar dokumentsizlar bo'lsa, biz o'zimiz pastiyani bo'lmaymiz, lekin o'sha yerda xizmat haqqini olib o'qirib qo'yadigan bolalar bor. Dokumentsizlar yuklarni, oshiqcha yuklarni arzon qilib o'tkazib beradigan bolalar bor. Mana shu ekrandagi oxiri 7777 raqamiga qo'ng'iroq qilsangiz, biz nomerini beramiz. Oxiri 7777 ga qo'ng'iroq qilsangiz, biz nomerini beramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilavering, biz nomerini berib qo'yamiz. O'zingiz qo'ng'iroq qilib, o'zingiz kelishasiz. Damadedov aeroportiga sizni muammosiz dokumenti yo'llarni olib kirib qo'yadi va oshiqcha yuklarni arzon qilib kirgizib berishga harakat qiladi. O'sha mana shu ekrandagi raqamga oxiri 7777 siga qo'ng'iroq qilsalaring, qo'ldan kelgancha biz o'zimiz nomerini beramiz, o'zingiz kelishib, o'zingiz xizmat haqingizni gaplashasiz. Xullas, biz o'zimiz har kun bo'lmaymiz, biz har kun aeroportda emas, bizda ham o'zimizga yarasha ishimiz bor. Bizda birinchi aviakassamiz stansiya metro Salyarova, birinchi liniya, birinchi vihta joylashgan. Bemalol borib biletlarni onlayn ham borib ham sotib olsangiz bo'ladi va undan tashqari aeroport Vnukovo 1-etaj 104-chi aviakassa ham bizniki bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib biletlarimizni xarid qilib olishingiz mumkin. Dalshi videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ramiz. Ichkaridagi holat o'ta dahshat. Hozir kirib sizlarga syomka ko'rsatib borishga harakat qilaman. Oxirigacha kuzatib boramiz vatandoshlar. Like bosib qo'llab-quvvatlaymiz. Birinchi kommentariy Telegram kanalimiz silkasiga o'tib albatta obuna bo'ling. Aviabiletlar haqida o'sha yerda ma'lumot olishingiz mumkin. Dalshi videoni o'tkazmasdan oxirigacha kuzatib boramiz. Aeroportda mana 3-chi vihtdan kirdik. Odam nihoyatda gavjum. Videoni dalshi o'tkazmasdan kuzatib boring. Hozir rengindan o'tamiz. Mana aeroport holati vapshe dahshat. Aeroportda nihoyatda odam ko'p. Mana 3-chi vihtdan kirdik. Tog'alarimiz bitta o'tish joyida turibdi xolos. 5 ta rengim bor, bittasida bor xolos. S7 ga registratsiya qayda bo'ladi degani, 3-chi vihtdan kirishingizda to'g'risida mana S7 ga registratsiya bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz. S7 ga mana shu 3-chi vihtdan kirishingizda to'g'rida registratsiya bo'ladi S7 aviakompaniyasi. Hozir dalshi aeroportdagi holatlarni yana sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Nihoyatda odam gavjum, bunaqasini lekin ko'rmagandim. Dahshat vapshe. Mana aeroportni ko'rib turibsiz. Hozir bolalarni shtrafi bor, sudebniy pristav, sud bilan bo'lgan shtraflar bor, to'lanmagan narushenie deganlar, mana federalni slujba sudebniy pristav bor. O'shalar gideti 10-15 ta bolani olib kelib, adelni jo'natib yuborishyapti, menimcha zaprit qo'yishgan mana. Havo yo'llariga registratsiya ketyapti. Havo yo'llariga 8 kilo qo'lga 32 kilolik bagaj doim 82 dan 79 gacha registratsiya bo'ladi va boshqa joylarga uchadigan havo yo'llarini 23 kilolik bagajlari Toshkentniki ham, Urganch, Buxoro, Navoiy, Xorazm, o'sha Urganch, Buxoro, Navoiyga ham boshqa joylarga uchadigan 23 kilolik bagaj xullas 77 dan 71 gacha stoykada registratsiya bo'ladi. Mana bu ko'rib turganingiz 82, 81 80 inchi stoykagacha 20 kilo bagaj, 32 kilo bagaj, 8 kilo qo'lga bo'lgan bolalar registratsiya bo'ladi. Mana bu yerda esa faqat havo yo'llarining 23 kiloligiga bo'ladi. Tog'alarimiz hozircha yo'q, nimaki odam nihoyatda gavjum, kirishda kontrol juda qattiq bo'lyapti. Hamma kirish joyini tekshiryapti xolos. Bu yerga kelishga daje ulgurmayapti. Uralski aviakompaniya O'shga, Xo'jandga, Tojikistonning birodarlarimizga, Dushanbega, Xo'jandga ko'lopga uchadigan reysga Uralski aviakompaniya doim Davadedov aeroportida 107 dan boshlab to 104, 104-chi, 105-chi stoykagacha registratsiya bo'ladi. Registratsiya 2 soat emas, Uralskida ancha oldin ochiladi. 7-8 soat oldinroq ochiladi, bemalol kelsangiz bo'ladi. Mana bu yerda mana Tojikiston Xo'jand Ko'lobga uchayotgan Uralskiy avialiniya 94 dan 89 gacha registratsiya bo'ladi. Bu tarafta ham 107 dan 105 gacha Uralskiyga Tojikistonga Ko'lob Xo'jand Dushanbega registratsiya bo'ladi va O'shga uchadigan Uralskiy ham mana shu stoykalarda ko'rib turgan stoykalarda registratsiya bo'ladi. Oddan nihoyatda gavjum tekshiruv ham, ammo
Doğrusunu aytganda yomon bo'lyapti lekin. Akalar mana havo yo'llariga registratsiya davom etyapti. Pashti odam qolmadi, ozgina odam qoldi. Havo yo'llariga doim 8 kilo qo'lga 32 kilo bagajli mana shu yerda registratsiya bo'ladi. 82 dan 79 gacha va undan tashqari mana ko'rib turganingiz 77 dan 72 gacha faqat havo yo'llarining 23 kilo bagaj 5 kilo qo'lga faqat o'shanga registratsiya bo'ladi. 77 dan mana ko'rib turganingiz 73 gacha. Qolgan mana shu 82 dan 79 gacha faqat 8 kilo qo'lga 32 kilo bagajli registratsiya bo'ladi. Odam pashti qolmadi, mana tugab qoldi. Xudo xolis kanalimizni kuzatishda davom eting. Bizning birinchi aviakassamiz stansiya metro Solyarova 1-liniya 1-vexdan chiqasiz. Birinchi aviakassamiz Solyarova metroda joylashgan. Ikkinchi aviakassamiz aeroport Vnukovo 1-etaj 104-chi aviakassamizniki bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib, onlayn ham biletlarni xarid qilib olsangiz bo'ladi. Qo'rqmasdan bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Odamlar dahshat aeroportdan ko'rib turibsiz. Вообще qaynab gullar yotibdi. Ana qara, to'g'risini aytganda odamni ko'rib tolim ketib qoldi, to'g'risi. Nima deb bergan shunchaki yurib, bunaqa gavjum odamni ko'rmagandi. Mana pastda mana yerda havo yo'llariga registratsiya bo'lyapti. Kirishda tog'alar faqat kirish joyida turibdi, nazoratda. Registratsiya bo'layotgan joyda hozir yo'q. Lekin hali shtrafi bor, sudebniy pristav. Yana stres priyomdan chiqqanlar, shunaqalarga bilet olganlar, o'shanaqalarni sudebniy shtraflar, shunaqa narsalari ushlab adelni protokol qilib jo'natib yuborishyapti. O'zlari bilan birga olib chiqib tepaga, ko'rinib turibdi, olib ketyapti. Havo yo'llaridan olib chiqib keldi hozir shuni. Pastda mashina registratsiyadan o'tganingizdan keyin mana bu to'g'ridagi eskalator yoki mana bu eskalatordan chiqib kelasiz. Eskalatordan chiqishingizga tepada plakatlarni yopishtirib qo'ygan mana. Zona bilet deb qo'ygan. Shu yerga borib mana kirib ketasiz. Pasportni kontrolga. Shu yerga pasportni kontrolga kirib ketasiz. Pastda registratsiya bagajlarini topshirgandan keyin. В общем, nihoyatda odam ko'p, silishkin ko'p, to'g'risini aytganda ko'cha taraf, ko'chada ham ichkarida ham. Olamni ko'ryapsan. Dahshat. Odamni qaranglar. Dokumenti yo'qlar, iloji boricha xushyor bo'laverasizlar. Keyin Zalatoydan qarzim bor deganlar. Har videoda aytamiz, to'g'risi tushunmayman. Nimaga yana qaytarib so'rayverasizlar? Bu haqda aviakassada ma'lumot bo'lmaydi. Zalatoy Koronadan qarz olgan bo'lsangiz, agar sizni bank sudga bergan bo'lsa, sudebniy pristav bo'lsa, sizni pograничныйдан qaytaradi. Mana shu pasportni kontrolga kirib ketganingizda registratsiyadan o'tib, sizni pograничныйдан qaytaradi. Sud orqali bo'lgan shtraflar ham bo'lsa 5000 to'lanmagan, bu ham pograничныйдан chiqadi, biletingizga kuyasiz, pograничныйдан qaytasiz. Bir ikkita odam onda-sonda o'tib qolishi mumkin, ular o'tib ketdim, sud qilib shtraf qilgan, men ham o'tib ketaman degan qo'ng'iroqlar yig'ishtirib qo'yinglar. Onda-sonda uchrab qolishi mumkin, hech kim o'ziga garantiya bera olmaydi, meniki chiqmaydi, o'tib ketaman deb. Oshaning uchun sudebniy shtraf 5000lik, unaqa sudebniy shtraflari mana shu yerda federalni sud Служба судебный пристав бор, али видеода мен көрсөтүп өттүм. Ошолар сизди мына шу жерде пограничныйдан чыкты, ошолар окасга опушады. Штрафыңызды төлөйсүз, у базага 3 күндө же 10 күндө түшөдү, кийин кайтадан жана билет алып кетесиз. Ошонун үчүн иложи борча унака штрафларды өз вакытында төлөңүз. Золотой коронадан карзны аэропорт авиакассадан билип болмайды, кайтарып отаман. Buni hech qanaqa aviakassadan bilish iloji yo'q. Faqat shu bankdan bilasiz. Bank sizni sudga bergan bo'lsa, sudebniy pristav bo'lsa, qarzdorlik bo'yicha sudga bergan bo'lsa, sizni pograничныйдан qaytaradi. Sudga bergan, bermaganligini bank orqali bilasiz, tamom. Buni aviakassa biladimi? Undoq hamma aviakassaga telefon qiladi. Qarzni bankdan oladi, qo'rqib aviakassaga telefon qiladi. Aviakassa masalan, sizga qo'pol qilib tushuntirib bersam, banka borsangiz sizga avia bilet bermaydi-ku. Xuddi shunaqa narsa. Bu umuman aviakassa bilan bu banka aloqasi yo'q. Uni bilib bo'lmaydi. Shuni hech qachon esidan chiqarmang. Odamlarni qarang ko'pligini. Oqib ketyapti odam bor, pograничныйдан kontrolga.
Pastayan odam nuhayatta köp. Yukarıda ya mana tablo bor. Eğer kim öz reisini bir taraf gelgen olsa aeroportke. İkinci etajda kütüşü oylar bor bana hava oturuptu. Şu ikinci etajda bana tabloga karaysız. Kaylaga reis bor. Polizdeki bilet, kaysa aviakampanya, iyi reis numara kaysa uşangi karar. Birinci stoykada registrasyon buluşunu kur olasızda ve oşa paytta oşa stoykada çüşez. Bana mesela Farg'ona zaten şey yoktu, hava yolları bana kur turuzda. Farg'ona. Kalın tuman tufayli neç günden beri Samarkand'a konu olmasından karşıya kondu, Navoi'ye kondu. Ondan taşkarı kalın tuman tufayli Namangan hava yolları yan konu olmadı, boşta reisler yan konu olmadı. Hava yolları bir madde Namangan'ınki Bişkek'e yan kondu. Namangan'a konu olmasından Toshkent'e yan kondu. Uşan yan kısa yok bu yasla. Bu zadeşke bu zaman ise Lübboy reis zadeşke böyle uğradı. Tuman bursa, yol boşka bursa. Finanslarını yok, soğuk yok koyasını. Atmayın bu saat gün döptü, reis uçmadı, maşini kakan. Bu avya kampanyaya bağlı ve o bu havaya bağlı. Bu uçuş uçması hiç kaçın avya kasaya bağlı olmaz. Fakat avya kampanyaya yok ki o bu havaya bağlı. Şunu hiç kaçın insan çıkarmam. Bana kaylar gereğiz bu, hamasını kuruturursun. Hamasi Ush, Toshkent, Farg'ona. Xo'jand, Kulob, Dushanbe, Bishkek. Hamma yoqqa reyslar bor. Mana Kulobga ham hamma yoqqa reyslar uchyapti. Ana yuqorida kutib o'tirsangiz bo'ladi, ertaga kelganlar 2-etajda. Pastda tekshirish bo'lyapti, mana ko'rib turibsiz. Ehtiyot bo'lamiz, dokument yo'qlar, iloji boricha. Kontrol kuchli, to'g'risini aytganda. Mana dokumentni hammasi joyida ekan, mana qo'yib yubordi, kelishyapti ikkalari ham. Ko'chani qaranglar, qor yog'ishini qaranglar. Ko'chada ham odam tumonat tiqilib yotibdi mana. Vapshi odam to'la. Bu ko'chani holati. Nihoyatda odam ko'p. Ichkaridagi odami vapshi gapirmasa ham bo'laveradi. Tashqarida mana qor yog'yapti. Dahshat olan. Ko'chada ham eshiklarda kontrolda turishibdi, kirganda ham ichkarida kontrolda turishibdi, sababi odam juda ko'pligi uchun. Holat shunaqa xullas qadrli yurtdoshlar. Odam pashti qolmadi, mana tugab qoldi. Xudo xolis kanalimizni kuzatishda davom eting. Bizning birinchi aviakassamiz stansiya metro Solyarova birinchi liniya birinchi vexdan chiqasiz. Birinchi aviakassamiz Solyarova metroda joylashgan. Ikkinchi aviakassamiz aeroport Vnukovo birinchi etaj 104-chi aviakassamizniki bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib onlayn ham biletlarni xarid qilib olsangiz bo'ladi. Qo'rqmasdan bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi video roliklarimizda sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz. Qo'llab-quvvatlab albatta like bosib kanalimizga obuna bo'ling. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz tilkasi bo'ladi. Albatta Telegram kanalimiz tilkasiga o'tib, birinchi kommentariyada qoldiraman. Obuna bo'lishni unutmang. Arzon aksiya bomba reyslarini o'sha yerda chiqarib boramiz.